Hurmatli teletomo sevgililer, biz mehmonxonadamiz. Albatta bunga sabab bor. Bizni kutilgan aziz mehmonimiz keldilar. Siz ularni yaxshi taniysiz, hurmat qilasiz. Xalqimiz yaxshi ko'rgan aktrisalarimizdan ko'rganda insonni kayfiyat ko'tarilib, mehri jo'shadigan inson, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mahfuza xonim Bobotillayeva bo'ladilar. Mahfuza opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Juda xursandmiz yana mana shu qadrdon studiyada sizni erta tongda ko'rib turganimizdan. Rahmat, sizni sog' salomat ko'rganimizdan juda xursandmiz. Rahmat. To'g'risini aytsam, o'zim ham xursandman. Sog' bo'ling iloyim. Albatta. Mahfuza opam yaqindagina biroz shu betob bo'lib katta bir operatsiyani o'tkazdilar. Ko'rgan kechirganlar shu bo'lsin. Rahmat. Bundan buyog'i hech qachon dard ko'rmang, kasal bo'lmang. Sizga kasal bo'lishga haqqingiz yo'q, chunki siz sahnamizga, san'atimizga, ana shu sahna sevar, san'at sevar muxlislarga kerakli insonsiz. Rahmat, rahmat ukajonim. Rahmat Anvar. Mahfuza opa, o'zim shu operatsiya to'g'risida gapirsak, operatsiyaga kirishdan oldin insonda qanaqadir bir boshqacha his tuyg'ular bo'ladi, o'ylar keladi. Shu nimalar to'g'risida o'yladingiz shu operatsiyaga kirishdan avval? Yig'laganim yo'q, taqdirga tan berib, demak, shu narsa bo'lish kerak ekan, bo'lyapti. Lekin bu 10 sonlikcha bo'lmadi. Endi operatsiyaga bir oy tayyorgarchilik ko'rildi. Shu operatsiyadan chiqqanimda o'sha butun vrachlar qo'llarida ko'tarib olib chiqishdi reanimatsiyada. Hurmat qilib. Ha. Dema, Mahfuza opa, nima xohlaysiz? Nima endi bilishmoqchi-da, qaysi darajada miyam ishlayapti? Tarvuz desam, tarvuz. Chay sekund aliga bir pasta tarvuz olib kelib, shunaqa shimvanman u tarvuzni, xuddi hayotni shimvatgandek. Hayotni shimvatgandek o'sha tarvuzni shimvanman. Simirib, simiribdi. Yetkizganingga shukr deb. Yetkizganingga shukr, qaysi bilasizmi? Yetkizganingga shukr. Hayot naqadar lazzatli, naqadar totli. Hech narsa muhim emas, muhimi siz sog'siz, siz tiriksiz. Shu muhim. To'ppa-to'g'ri. Shu muhim. Mana aytaman, bu muhim emas desam ham haligi Gavhar opam palataga yorib kirishlari bilmayman kimga mumkin emas, menga mumkin deb haligi Gavhar opam Zokirova. Gavhar opam Zokirova, Sayyora Yunusova, yoshlarimiz Saidumarova, Lola G'ulomova, Qahramon. Kechasi syomkadan keyin bilmayman ular qayerdan oshib tushadi, qayerdan palatada paydo bo'lib qoladi. Sizni bir ko'rib tinchlanishni xohlashgan. Bir ko'rib ketdim. Bir ko'rib ketdim. Mumkin emas bu sen. Yaxshi ko'rishyapti siz opa. Aktyorlarimiz mashinasi bilan o'shanda operatsiya kuni ertasi kuni bolnitsani eshigini tegdi mashinada navbatchi bo'lib o'tirishibdi. Birdaniga nimadir kerak bo'lib qolsa shu yerda bo'laylik deb. Men bu yerda aytyapmanki, kollektivimda yigitlarimiz naqadar sodiq, naqadar olijanob. Qaysi birini bilasizlarmi, men ishga chiqqan kunim majlis bo'ldi. Ishga chiqdik, tabriklaymiz dedilar Yodgor aka bilan. Lekin kimni gapi bor dedilar, men qo'lim ko'tardim. Mani gapim bor dedim. Hamma jim bo'lib qoldi. Matim. Men 40 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, shu teatrda dedim, mana shu kasalligim orqali men qanchalik sizlarga aziz ekanligini bildim. Men sizlarga ta'zim qilaman dedim. Tasim qilaman, ular bir yil meni qarovsiz qoldirmadi-da. Haligi hammalari ish qilib yopirilib kelgan bolnitsagami, uygami ish qilib ketmoqchimanki, yaxshi insonlar ko'pligi, naqadar hayotning go'zalligi o'sha yaxshi insonlarni ko'pligi bilan siz haligi his qilar ekansiz-da, demoqchiman. Hayot go'zal va yashash zavqli opajon. Albatta. Shuning uchun kelinglar yashashdan, hayotdan gaplashamiz. Ijodga qaytamiz. Ijodga qaytdik. Va aytdim-ku sizga, ko'rgan kechirganlar o'sha bolnitsada qolsin. Ha. Va bundan buyog'iga kasal bo'lmang, siz bilan hamisha diydorlashib turadi. Albatta. Ko'z tegmasa ekranlarda ko'ryapmiz, seriallarda, novellalarda rollar ijro etyapsiz. O'zingizni ko'nglingiz to'layaptimi? Mana qarang deb, bu ham bitta anaqa Nodira Muhammadjanova, o'sha Milliy kanali prodyuseri. Yotibman. Bo'ldi opa, yotaverasizmi deb uyga kirib, qani
tayoqlaringiz, qo'ltiq tayoqlaringiz qani deb, shartda qo'ltiq tayoq bilan birga kiyintirib, yasantirib olib ketdilar. Sizni xalq kutyapti dedilar-da. Shartdaligi mashinalarga bosib olib ketdilar. Aytmoqchimanki, hech qaysi rejissyor, hech qaysi prodyuser tinch qo'ymadi. Bo'ldi, qaytamiz. Bo'ldi. Ishlab yurgan odamda Parizo. Ha, siz shundan keyin menimcha tezroq tiklanib oyoqqa turib ketgan bo'lsangiz kerak-a? Ha, ha. Teatrda nima gaplar? Adashmasam, Yulduzli tunlar spektakli ham tayyor bo'lib qoldi. Ha, xudo xolisi bo'lib qoldi. Xadimiy biz uni tomoshabinlarimizga e'tiborga havola qilamiz. O'tdi biz Muqaddasxon Xoliqova. O'zbekiston xalq aktrisasi bilan ikkalamiz. Malika Bayda rolini ustida ishlayapmiz. Dublyor sizlar? Ha, dublyor biza. Rol o'ta kichkina bo'lsa ham, anaqasi salohiyati juda katta. Katta. Mas'uliyatli, kuchli. Ha. O'ta o'zi bu asarda hamma rolni juda zo'r yozilgan. Uni ijrosi juda mas'uliyatli demoqchiman. Bir 20 yil avval Mautda Zuhra begim o'ynagandim. Bahodir aka Yo'ldoshev postanovkalarida xuddi o'sha spektaklda men Zuhra begim rolini ijro etgandim. Keyin televizion versiyasida ham Zuhra begim rolini ijro etgandim. Mana yana falay gardish aylanib bizda qo'yilyapti endi Malika Bayda. Malu ham yaxshi juda chiroyli. Tarixiy. Tarixiy. Chiroyli rol. Mas'uliyatli. Men Parizod bularni ijodini endi bolalikdan ko'rib katta bo'lganmiz-ku. Otalar so'zidan taniganman Mahfuz opamni. Ko'pchilik aytadi, mana shu aktrisa juda dangal, shartdagi bo'lsa kerak. Balki shunaqadir derdim, lekin mana shu ayol hali ko'rishmasimdan avval o'zimga. Bu ayol meni bilishimcha, sezishimcha yurak yaqin bo'lganida, hali mehring ko'proq bo'lsa, sen bilasan-da. Shunaqa bo'lishi mumkin, lekin bu ayol juda ta'sirchan, juda ochiq ko'ngil, juda tez hissiyotga beriladigan, hali tez yig'lay oladigan. Ha? Aslida shunaqamisiz, Mahfuz? Ha, da. Ta'sirchansiz, ha? Juda ta'sirchan, juda ta'sirchanman. Juda ta'sirchan. Mana bilib aytgan ekanman-da. Bir xil o'ydi-yu, juda dangal ayol. Unaqa yo'q. Ichki dunyosi, dangalligi ham bor, u ham bor. Uya, men haddan tashqari yumshoq hamman va haddan tashqari dangal va jahldor hamman. Mehribonsiz ham. U mehr u faqat mehrichalaylab olganman. Shuni aytamanda. Bu aniq va tiniq. Yaqinlaringizdan biri aytdi-da, meni jilovlab turinglar deb ko'p bor aytar ekansiz. Ha-ha. Nega shunaqa? Aliga. Ayol kishini jilovlab turish kerakmi? O'zi aslida ham jilovlab turish kerak. Jilovlab turmasa nima bo'ladi? Me'yor bu. Asosan men jahlim chiqqanda meni jilovlab turinglar deyman. Ha. Turinglar deyman. Ana. Aliga, masalan, bir xil so'raydi. Men bu serialda chiqdim, ko'rdingizmi desa, yo'q, ko'rmadim. Deb qo'ya qolaman. Chunki asabim qaynab ko'rganman o'sha serialni nimaga sabab. Oti ham esimda yo'q, kanal ham esimda yo'q. Dialog ketyapti, er-xotin o'tirishibdi. Bir kresla bo'lib. Ha. Xonim uyda ishlaydigan xizmatkor chaqirib, qizim kelmadimi? Dedilar. Yo'q xonim, qizingiz kelmadi. Qatta yuribdi, bilmasam xonim. U uyini xizmatchisi, seni qizing qatdali, u qatdan biladi. Nima? To'g'ri, to'g'ri fikr. Kelmadimi? 10 marta kelmadimi degan savol bo'ldi. Ota ham o'tiribdi. Xizmat qismi, xizmat. Ota ham o'tiribdi. Qatta ekan. Yo'qsa 10 prisutstvoyt o'tiribdi. Qatta ekan. Gazeta o'qiydi. Kimaptimi? Yana boshqatdan. Shon sharaflar buni kim olgan bo'lsa ham dedim. O'shanga ko'rmadim deb qo'ya qoldim deydi. Da, ko'rmadim deb qo'ya qoldim deb boshqa programmaga olib, boshqa qaytib biz bu serialga qaytmaymiz. Sen qizimni ko'rmadingmi dedi. O'sha narsa, sen qizimni ko'rmadingmi? Siz o'zingiz rolni tanlayotganingizda nimaga ko'proq ahamiyat berasiz? Ahamiyat beraman fikrga. Bu xalqqa nima fikr beradi? Motivatsiya beradimi? O'rnak bo'ladimi? Dalda bo'ladimi? Mana kimgadir dalda kerak. To'g'ri. Kimgadir nima deydi? Aytadi yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Kimgadir shunda televizorda ko'radi, bitta so'z, bitta fikrni eshitib
o'sha so'z menga yetishmay turdi dedi-da. Ha, to'g'ri. Xulosa chiqaradi. Xulosa chiqarib nima qiladi? Yaxshi yo'lga. Ha, albatta, albatta. O'shaning uchun men ko'proq ssenariy o'qiyotganda bu nima ozuqa beradi? Tomoshabinga qanaqa ozuqa beradigan hamma masalan go'shtli ovqat yeyish yaxshi ko'radi. Men ham go'shtli rolni taqdim qilish istayman de. Meni qonunim shu yaxshi niyat, ixlos amal. To'ppa-to'g'ri. Ha, mana shu narsalar bo'lsa, siz hech qachon to'g'ri yo'ldan adashmaysiz. Saodatga boshlaydi bu. Albatta, yaxshi niyat qilish. O'zingizdan qoniqmagan rollaringiz bo'lganmi? Bo'lgan, bekor o'ynabman degan. Bo'lgan, bo'lgan, bo'lgan. Ha, ha. Darrov televizor o'chirib qo'yma o'zim ham. Siz ham ko'rolmaysiz. Ha, uydagilar nima deysan? Uydagilar farzandlaringiz mana. Oy qo'ying, ko'raylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Ata multfilm bo'yotgan ekan deyman deshart, bolaga burib boraman. Ata zo'r multfilm bo'yotgan ekan deb. Endi unaqa kam bo'ladi-yu, lekin bo'ldi. Bitta shunaqa bo'lib qoldi. Majbur bo'lib qoldim. Ha. Majbur bo'lib qoldim. Yaxshi bitta epizod edi. Ha. Bu film ko'rib tursa bo'lardi 5 minut 34-chi o'sha joyi. Keyin anaqa. Endi u ham ibrat uchun o'ynadim. Ibrat uchun. Qaysi film edi bu? Yo, etmayman de. Hozir bu hayotda qanaqa qaynanasiz, qanaqa onasiz? Ma'chi avvalambor Allohni qulimanu, lekin bolalarimni ham qulaman de. Nima desa, xo'p. Xo'p. Qilish kerak, qilamiz. Men hech qaysi biriga yo'q degan so'z ishlatmayman. Xo'p. Qilamiz. Bo'ldi. Hisoblashdi, bo'j qilingan, deyman. Aliga bu oldin o'ylab ko'rardim. Hozir menga 1 yil qarashdi-yu, o'latinimsiz. Ular qiynalib ketishdi menga qarashga. Oson bo'lmadi. Ular chochlari oqarib ketdi. O'shanga men aytdim, bolalarimni hech qachon endi qiynamayman. Kasalni kasal kasalmas, kasalni boqqan kasal. Hozir aytmoqchi edim shu gapni. Maza qildim siz bilan suhbat qurib, siz bilan gaplashib. To'g'risi, mana siz hozir suhbatingizdan o'zim uchun ham bir dalda oldim. Motivatsiya oldim, hozir zamonaviy til bilan aytganda, hayotni chiroyli yashash kerak. Mana shunday kulib, dardini bergan shifosini ham beradi. Ha, albatta, inshaalloh. Siz sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Xudo xolisa mana hammani oldida shunday san'at sevar xalqimizni oldida niyat qilaman. Sizni bilasizmi 80, 100 yoshlik yubileylaringizga borib, bizni tabriklash, shu kunlarni eslash nasib qilsin. Nasib qilsin, rahmat. Iloyim, oilangizga bosh bo'ling. O'sha Milliy akademik drama teatrida o'z o'rningiz bor. Chiroyli ijro yo'lingiz bor. Rahmat. O'sha ulug' sahnadan tushmasdan, yaxshi-yaxshi obrazlar, rollarni yaratishda hech qachon charchamang. Siz ortingizda shuncha millionlab xalqimiz, ishxonangiz, hamkasblar biz borligimizni doim his qilib yashaymiz. Rahmat, rahmat. Sizni sog'-salomatligingizni ko'rib, biz esa xursand bo'lib yuraylik. Rahmat. Ilohim sog' bo'ling. Omonlikda ko'rishguncha yana sizni.